muhabbatga, muvaffaqiyatga. Mag'lubiyat qo'lgan sahna. Bu sahne efendi hanımlarga nurg'unlagan shogird farzand sevgisi qilgan bo'lsa, mahirlarga hayotga, san'atga, raqobatga, fursatga udul qarash ishonchini turg'izdi. Ustozlarning samimiy istak davosi, mahirlarning naq maydonda aytgan haqiqiy ovozi yangrab, yorqin sadoga aylandi. Beşinci sanat kelganda Abdullah Abdurim efendining o'quvchisi 8ga, Mahmud Sulaymon efendining 4ga. Erkin Abdullah efendining 4ga. Nurnisa xonimning 3ga yetdi. Çin Nuri Biopentexnikisi Sultan Zavutida ishlangan güzellik minin, Çin güzel girim buyumlari mahirlarga omad tilaydi. Bu qitimda programmamizga qatnashgan mahirlarning qanday tartib qo'yilganligiga hammalar qiziqib qotgan bo'lsa kerak. Undaqda oldi bilan mukofot buyumlari bilan tanishib chiqaydi. Birinchi darajaga erishgan mahirni Hasan makoni oldida ishlab, sap davo hasilni bozor solgandan beri xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishiga erishgan G'o'lji Parkning musulmoncha yemaklik ishlab chiqarish shirkati 200 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tarqatlaydi. Ikkinchi darajalik mukofotmi nihoyat katta. Uzoqchilik tadqiqot natijasi bilan diyorimizda tunji bo'lib, Qutyar markasidagi a'lo sifatli yurishlik savdo suyini ishlab chiqarib, xalqimizning yoqtirib iste'mol qilishi va ishonchiga erishgan Urumchi Qutyar Pantexnik taraqqiyot shirkati 150 ming yuan qiymatidagi avtomobil bilan tarqatmaydi. Uchinchi darajalik mukofotimiz bo'lsa, Uyg'ur tibobatchiligida belgilik o'sish hosil qilgan Xinjiang Kinora madahchiligi Erkon mahsulotlar ta'minlagan 100 ming yuan qiymatidagi avtomobil. 4-chi darajalik mukofotimiz bo'lsa, sanoatimizning namoyandasi bo'lgan Xinjiang Mo'tivar savdo shirkati Alzoq kiyimchiligi ta'minlagan 50 ming yuan qiymatidagi avtomobil. Shundoq qarindoshlar, mukofot buyumlarimiz shundoq katta. O'z navbatida bizning mahirlarimizning tayyorligimi shundoq katta. Ipak yo'li savdosi programmamizning maqsadi sahnimizga to'yib qo'shish, san'at mahirlarini bayqash, ilhom berish. Mahirlarimizga marhaba. Diyorimizning har tuprog'ida behisob buyuk madaniyat yaratilgan. Uchturpanmi shundoq. Mana bu Uchturpan diyorining solimini ip kelgan yigit. Qani sami tursin, xalqimiz sadorangizni anglasin. San'at alaylim bo'lsa, omnibus uslub naqshlarni aytishda, ham xalq naqshlarni aytishda alaylikim gavdlaydi. San'at alaylikdan boshqa tantirbiyat turlariga alaylik qiziqman, masalan, voleybol o'ynash, basketbol o'ynash, suv uzish qatorliqlar. Kichikdan tortib san'at oilasi cho'ng bo'lg'ashkim ekan, ota-onam meni san'atni jihatga har qanday ishlarimni alaylik qo'llaydi. Bu qatimqi musobaqada 80% ishonchim bor.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, bir tanishib chiqaylik. Men o'zim Aqsu O'shtirpandan bu yil 21 yoshga kirdim. Aqsu san'at maktabida g'ijak kasb bitirgan 2010. Ismim daftari anda Ismim Sami Tursun. Ha, endi do'stlarimizni bir tanishtirib qo'yaylik. Bu yoq bo'lsa, mushu maktabda muqam kasbida, muqam o'rnash kasbida. Ismi Arman. Arman. Bu yoq bo'lsa, meningki O'shtirpanda yetilgan tamburchi ismi Azmat. Azmat. Bu yoq bo'lsa, ismi O'rkash, mush maktabningki satar kasbida. Ha. Bu yoq bo'lsa, Obizjon mush maktabda basravot kasbida. Biz qarindoshlarimiz gatirdi. Voh. Qarindoshlar muzika atrofidagi barliq azmatlarga rahmat. Mushu do'stlarni qo'llab-quvvatlab, yor yo'lak bo'lib, orqada kuchli bir mador berib,
kuch berib tug'uninglarga rahmat. Endi sizlarga ruxsat. Rahmat sizlarga. Biz yanala ayollarni hurmat qilamiz, uning ustiga o'zi yolg'iz, sal qiynalib qoldi. Oldi bilan Nurnisa xonimdan söz anglaymiz. Xo'sh. Tirik musiqalar bilan mushu naqshingizni bizga sunug'iningizga ko'pdan ko'p rahmat. Ham shundaqla barcha hammamiz shunchalik huzurlandik. Sizning ovozingizniki yuqursi xelalam yuqur ekan. Aj yetmay qilamo, degar vaqo. Ash yetmay qilam deb pek ansirgandim. Lekin yetdi. Sizga barakalloh. Shunda xo'sh bo'ldim. O'zingiz gerçi g'ijak o'qigan bilan ovozingiz xeli yadi bor ekan, ha? Shu kichigimdan uyda opam dutajib naqsh to'layotgan to'q. Men bir muzik chalsam ovozim to'xtab ketib, shuna qildim. Keyin oilamda opam tarbiyasidan naqsh o'rganib. Qandı bor damlar. Qandılan emas, güçtüm baken. Shu. Gecek çıkansa, bu gecek bilen tembirden birleştirip okul ettim. Rahmat. Şunda alıp ağırıyorum. Rahmat. Unda olsa men o'zimning bahoyimni beray. Bak yaxshi bo'ldi. Bu yuqori ovozga bizda manda favqulodda yuqori ovoz, milliy uslubda naqsh etgan yuqori ovoz oz. Masalan, rasmiy o'z paraqlari bilan yetkazib aytadigan odamlar oz. Toshmamat kam, cho'ng Toshmamat kam deymiz biz. Siz tanıysiz balkim. Yaxshi aytadi o'sha ila naqshlarni yuqori ovozda. Shuningga o'xshash bir ovozga az uchraydi. Yigitlarda az uchraydi. Shunga men ta'sirlanib o'rindiq ko'rdim. Siz uchun o'rindiq aylantirdim. Endi yana davomliq tirishingda mening kichkina fikrim, agar mush naqshini bir ovoz tushirsa, manadan yaxshi aytayotgandek ma bola deb o'yladim. Bu mening keyin sizga yetakligichi bo'lib qolsam, deydigan gaplarim bu yerda deyishib o'tamaymiz, keyin deyishib olamiz-ku. İntayın huzur aldım nakşınızda. Oyuldum nakşını Fıraklarının muşunca ola inçike itibatken karaganda siz rejekni mi? Onun da mı bek inçike çilotudu da oyuldum özemçe. Nakşınızın bek hazırlandık. Rahmet nakşınız. Ayağım diyedim, rejeklen temburunu birleştirip diyedim. Özünüz müzikat oğa çıkar. O ahangını ahırlarını, sıranın ahırından titretişiniz temburunun ki avaz sistemimiz tesir kıptı avazı. Özünüz rejekçi oğa çıkar. Maş yukarı avaz yani inçki avaz bilen müzikat boğanın ki bana nurgun faydası olur. Ben uzun yıllıyağı şu içimden bana inçik çıkmalar ne ki avazı. Ben muşundak bir inçik çıkıdığan avazga muhtaçtır. Bana bizden ustazımızın ki Abdülkerim Abdullah'ın ki büyük icabiyetini yani hemmimiz yaktırıp anlaydılar. Bana bu nakşını bizden Abdullah Abdurrahim hemmimizden köngül türdün, en yukarı köngül türdün ornagan kesiptişimiz. Üzünün uslubu bile. Bütün yaşlarımızga, yaşanğanlarımızga tatlık avaz bilen, şundak lirik avaz bilen keng tesir kozgadı. Hatta ben mi yakşı görmem. Yakşı okugan. Hakikaten özününki uslubu bilen vayet etmiz bu. Sizden mi özgüçeydi? Diken yani terbiyeliysek sizne baya dostum mu dedi azırak bir köy çok köy Doğru. Aslında bir ihtimallıkla etmeyeliş gerek. Onun da mı yaş yok siz mi özgü çok ben şuna konuşacağım dedim. Ayollarning aqcha yana gapi bor degina digili qo'ymasak bo'lmaydi. Ya, mening gapim yo'q, udilla keladi qo'y mishaga. Birodarlar. Endi sen yaxshi, ondan aytdim.
Biz hazır müşahede talaşsak, bizni ciddilik salırsa degine. Qanday qilsak ular ya birdan bizim deyish bakmızmı ya? Ya bizim değişmeyin. Udulla zade bozun. Sizga mi? Qanday mangla zade. Udulla. Ama lazım değil olmasa. Ben ziyadını talışanmayım. Üzerlikçe işte oylab qoldi. Ya talasha olaysiz. Harman akşa gerek emas aksınız. Yani okuysiz. Endi men bir yığız gap qilay bo'ptanda. Mushu ikki ustoz bizni naqsni anglab cho'ng olgan, bir o'rinda o'ttirgan bilan, yana hurmatimiz va qalb to'rimizdan yuqori o'rin olgan bizning mushu ustozlarimiz sizni ovozingizni texmi bekarrak qilib yetishi mumkin. Endi biz haqiqatan hayajonlanib sizni qo'llab, quvvatlab siz uchun o'rinni aylantirdik. Lekin Abdulla efendimde sal jiqroq bunda ovoz. Bana bir de o'xshaydi debdimi? Biz ishkilanma. Bunda gap qat ishonmasam bo'ladi. Men hozir yana ayollarga hurmat qilmasam bo'lmaydi. Lekin bunda gap ishonsam bo'lmaydi, juma. Bir yaxshi naqshchi, bir musobaqada 4 muallimni ta'sirlantirgan ovoz bilan yolg'on yo'qdaq gaplarga ishonish bo'lmaydi. Yana bir gap bor. Mushu ayol kishi xil ishontirib mishagicha kelgan biz. Qanday? O'zing nimani o'ylayapsan? Qani sizning gaplaringizni anglab baqaylarsiz. Bu elimizden bir göz karşını bir Sana bir minut vaqt bor. Yoki seni qo'llab quvvatlagan ota-onamizgami? Ya do'st birodarlaringami? Yurak so'zim bo'lsa, ya menimi masalan. So'zli bo'lsam bo'ldi. Rahmat. Arzu armanlarınızı bir sözle öyle ha. Men mush munosabat bilan ota-onamga ham mishat o'tirgan meni qo'llagan barliq qarindoshlarga ham sizlarga oliy ehtirom bildiraman. Rahmat. Bu sahne ancha kichik sahne emas. Vallah, mayli mayinimizga o'xshash 4 muallim, 4 efendim, 3 efendim bir xonim o'rindiq aylandursin yoki aylandurmasin, tanlanayli, tanlanmayli. Biz o'z ovozimizni mishadi urib tuqqanlarimizga, qarindoshlarimizga anglitish kursida ega bo'lganligimizning o'zi ancha kichik ish emas. Kelgusida ko'rsizlar. Uzun qolmagan kelgusida bu sahnani ekranda ko'rsizlar. Shu chaqda o'zinglarning xel yomon emas bir ish qilganliginglarni o'ylab qolasizlar. Bugun mana endi navbatni sana beramiz. 4 muallimdan qaysi birimizni tanlasang, biz o'xshashlasang uchun xizmat qilamiz. Sening tanlashing Men tagimish musobaqani e'lonni televizorda anglagan yaxshi ko'nglimga bir ustozni tikib qo'ygan. Şübihisiz ham eşyadan işlengen söyünçen tish oqartish pastasi sizning choy, tamakidan sarg'aygan tishingizni oqartadi ham tichirishning oldini oladi. Tishingiz qamisa, yal tortib qolsa, tish miliki qansa, yallig'lansa, söyünçen unumli tish pastasini ishlating. Agar ig'iz bo'shlig'i jarohati, issiq eshib ketish, ig'iz qurash bo'lsa, söyünçen yalqoz tish pastasini ishlating. Tishingiz pok, dilingiz yo'ruq bo'lsin. Mana biz ishladik. Chinnuridan söyünçe tish pastasi. Tutunuz muzlasa, pochaq siqirib talsa, ot yig'i bozug'i qalampir qo'shib ishlangan, to'tiya ot yig'i, put paqalchaq issiqliq meyi, badandagi ho'l so'g'oq yalni haydaydi. Oz surkan, ozroq surkan. Jiqroq sursa. O't ketida. To'tiya. Dostum, taşkın aksıl talqaları bilen toluşun. Zayıflık, mağdursuzluk illetlerden hoşlaşın. O'ttir yaş yaşanganlar, hanım kızlar, yaşlar, balalar ve diyabet bimarları için ayrım işler. Taşkın yürüşlük aksıl talqaları.
Adaş, ular bizni bek beqiratdi. Ularning maqsadi zaten nimada? Boshqalardan anglashimcha, ular bizni toza yo'g'on deb, jon kichik to'qon qo'yrimizda oshqanlarga va har qaysi oilaga yetkazib beramiz. Nima? Biz shuncha kelishgan ham o'maq tursak, ular qarab turib bizni mazzilik tomoq aylantiruvdi, ama? Shuni degan meni yoshtirib ularning o'ziga qo'yinib ketgan yo'q. Ag'inlar, anglasam haydo markilab to'qon qo'rimiz sizda to'g'rimi tayyorlasa qalbisi yeyishib bo'lami? Shuni ishiltib, meni nima qilib asaman rastim juma. Asma, o'taqda ham qo'shildi. Haydo to'qon qo'rimiz tetib qisi. Dinar bulsun bizge yar Kut yar sizge bana yar bulsun elge yar Uçak yar yürüyüşlük sular soları O bo'lsinmi? O bo'lsinmi, el suygan naqshimiz Mahmud Sulaymon apandi. Sani Tursun'un yangraq kuyi Mahmud Efendi'nin mayını qilib Endi Sani Tursun'ga Mahmud Efendi ustoz bo'ldi. Endi Sani Tursun'un san'at mahoratini eshitishga gap yo'q. Yoshlik g'avulgan o'qqa o'xshaydi. Yoshlik attirgan o'yinchisiga o'xshaydi. San'atga ishtiyoq bog'lagan bu tirishchan qizning qalb sadolarini anglashda hammamiz xohlaymiz. O'zimning qiziqishi bo'lsa, muzika chelish, kitob ko'rish, dala sayilsi qilish. Televizorda mush programmani Ipak yo'li sadosi programmasini qo'ygan vaqtida o'zim beshida ancha ishonch qilamagan. Keyin mush tizim chiqish 2 kun qolgan vaqtida idorada o'zim o'ltirib, tuyuqsizlam qatnashish qaroriga kelib qilib, tizimlar vaqtida eng oxiri kelib qatnashgandim shu 300 nashiga tanlab qoldim. O'zim gitar chalish qiziqaman. Uyda opamlar bilan burundan tatib naqsh aytish bilan unda ko'ngillik etimiz. Bu jarayonda gitar chalishni tunji qilib opamda o'rgangan. Bu jarayonda o'zim to'liqsizdan boshlab, ham opamlar dadamning ta'siridan shu naqsh aytishni yaxshi ko'rib qolgan.
Sevdim deb meni aldab, sochlarini silashgan qo'lim kalda, osmonimda oy bo'lib bitilmasang, men uchun hofuz bo'ldi, sen bo'lmasang, dilimga bir so'z keldi, shu asnoda uchrashamiz ikimiz bu dunyoda, bu dunyoning yarmi baxt, yarmi qayg'u, bu dunyoning yarmi dard, yarmi kulgu. Bu bir kam dünya bo'lsa, tun yerim gündüz yerim, inson butunman desa, baxt yerim omad yerim. Bu bir kam dünya bo'lsa, tun yerim gündüz yerim, inson butunman desa, baxt yerim omad yerim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani o'zingizni tanishtiring. İsmim Lala Nicat, 29 yaş, Ürümçi'den. Özüm Cungo Xalq Bankası'nınki nakbul bir taraf qilish bölümünde işleyme. İyi ama yedik. Siz o'zingizmi gitar chaldingizmi? Ha. Qancha vaqt bo'ldi gitar o'rganganingizga? To'liq sizdan boshlab shu sinfdagi o'g'illarni gitarchilik qarab, chag'imni o'g'irlab, o'zim o'rgatmoqchi qilib shu o'rgangancha qo'lim chiqib qolsa chap qo'ymay bo'lmasa. Bo'ldi, bugun apandimlarni so'zlatmaylar. Ashu gitarni, ashu shaxsiy kelishimiz aloqalashib, men bir gitar o'rgatib qo'ygan erkin apandim ketadigan o'xshaydi. Qanday? Bo'lamdi. O'rlanmay qoldik sizdan. Apo so'raymiz. Yo'q. Mayli, yana tirishaylik. Buni bilan bir qitimli bir musobaqa qatnashib, faoliyat qatnashib, umidni uzvatsak, bu mana izchillik yo'q. Naqsh yo'q qoldi. Bugun o'sha orzuyim yetdi. Mush sahnaga chiqishimning o'zi shu bo'ldi, orzuyim yetgan. Yaraysiz. Hayotning har bir betida kutilmagan xushalliqlar, rengarang chechaklardek isim ko'rsat, mo'l natijalar hayot yo'lingizda hamon sizni marhabo deb kutib oladi. Lola Nijatga aq yo'l tilaymiz. Xalqimizning ipak yo'li sadoyimizga bo'lgan qizg'inligi, qo'llashi oshgan siri, mohirlarimizning qizg'inligi g'ayratimi oshmoqda. Mana yakan diyordan obul qovul yetib keldi. Mening qiziqishim bo'lsa, rasm chizish, ro'yxat chizish, naqsh o'qish, hamda naqsh chizish, hamda kunlik xotira yozishim bo'ladi. O'zimniki necha yildan beri yo'llagan saviyamga asosan o'zimga buxtun tanlashimga ishonaman. Chunki men oliy maktabda o'qigan vaqtlarimda maktabniki har qaysi faoliyatlarda ko'rinarli yaxshi natijalarga erishib keldim. Undan keyin turli musobaqalarga qatnashib, nurg'ulg'an yaxshi natijalarga erishdim. O'zimniki ishqim o'zimniki ijodiy naqshchiligimni o'tkazgan bo'lib, buningdan nurg'un o'zimga bo'lgan yaxshi fikrlarni hamda menga ishongan yaxshi ko'rmanlarimniki yaxshi ba'ziga erishib keldim. Shunga o'zimga ishonaman. Baxtlikman ko'zlarimda ko'rsam o'zimni, baxtlikman yuragimda sezsam o'zimni, baxtimman ishkanman bildim men shuni, hayotim bor sen baxtim guli.
Geçmişlerden izler sığınıp gelgen Mağlagan gözlerden taptım ben seni Ne kılayman sevgi üçün peyğam çekip Her kademde tursan yenimda Ne kılayman sevgi üçün peyğam çekip Her kademde tursan yenimda Sen bilen günlerim öter uxşar Hasretim peyğanım kalar jirakta Sen bilen günlerim öter uxşar Hasretim peyğanım kalar jirakta Baxtlikman gözlerimde gördüm özümni Baxtlikman yuragimda sezdim özümni Baxtimman ishkanman bildim men shuni Hayotim bor sen baxtim guli Geçmişlerden izlep silinip gelgen Mağlagan gözlerden tattım ben seni Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni biz tanishtiraydan. Assalomu alaykum. To'rt ustoz. Mening ismim Obul Qavul. Yakan Aysin bo'laman. Asosiy rassomlik bilan shug'ullanaman. Nima bilan? Rassomlik bilan. Rassomlik bilan. Shuning uchun shu ovozingizda go'zallik bor ekan. Amaliyotda birinchi bo'lak boshlangan chog'da siz haqiqatan qiyib ketdingiz. Lekin men ikkinchi qitim yana sizga fursat berdim. Sizning ovozingizni parvish qilib keta oladi ekanman degan umid bilan men o'rildim sizga. Rahmat. Boshlanishda azroq jiddiylik bor. Shunday bo'ldi. Naqsh o'zi yomon emas, obdan ishlangan naqshkan shunga Nurisa xonim ta'sir qildi o'g'ay. Sizga o'rildi. Sal jiddiylik var başta. Bu naqshini o'zingiz yozganmi? Tekstni bir savolga ispagan ismim Mugaramcho. Ondan muzikasini o'zim qilgan. Qurilmasini obda yozibsiz. Men o'tirib qo'yaman. Xiyol qildim. Qurilmasi yaxshi chiqibdi. Muboraklayman sizni yaxshi naqsh. Afsus o'rlanmadi. Rahmat. Inim burun shunda sahnalarda o'sha talantni namoyon qilish fursati bo'lganmi? Bo'lgan. Televizorlarda. Bo'lgan.
o'zining ijodiy ohangi bilan savaqdishlarning teksti bilan mushu asarni Mahmud Efendi degandek bir qadar muvaffaqiyatli yozgan mushu ohangingni algi sunug'uning o'zi seni ko'p odamlar seni talantingni mushning bilan yana bayqaydi. Men shaxsan tunji qatim sahnaga chiqib televizor ekraniga chiqqan vaqtida bak hayajonlangan. Shu vaqtni o'ylsam hozirmi hayajonlanib ketaman. Bu odamga nihoyat bak bir cho'ng hayajon, xushallik bag'ishlaydigan ish. Sening xush bo'lganligingni cho'qim men jazmlashtira olmayman. Mayli daraja olayli, mayli daraja olmayli. Biz o'zaro fikrlash fursatiga ega bo'ldik. Bundan keyin bir yerda ko'rsak salomlasha olamiz, tanishgandan keyin shundaymi? O'zaro biz fikrlasha olamiz, chunki sening naqsh etadiganligingni bildik. Ijodiyat qilganingni bildik. Lekin hozir biz sen uchun bilet tashlayolmadik yoki aylanmay qoldik. Buningda o'zimizning o'ylagan sabablarimiz bor. Nurnisa xonim sen uchun o'rindiq aylandirdi, tanlab yaxshi qildi. Sen Nurnisa xonimninki qo'lida tarbiyalansang, mush talentingni texmo yaxshi joriy qildira oladiganiga ishonchimiz bor. Rahmat. Mana uyda kutib o'tirgan yolg'izim mehribon onamga chin qalbimdan rahmat aytaman. Jinim ona ajoyib aytdingiz. Rahmat. Obul Kavul Nurnisa Abbas Hanım'ın ustazlığı tanı vardı. Ustaz isil olsa yaramlıq şagir çıkıdı. Gunca. Yaşlı gülünün simvoli. Gunca. Ozuqluq ve soğuk kanğandıla güzellik cilverini. Gunca. Gunca'nın güzelliğinin böyleğin soğuk. Gunca. Ben hoş yürüştüki. Gunca. Büyük hoş önümlük çaş ve beden yüz sopunu sizni bir qitimdili yuyunish maqsadingizga yetkazadi. Büyük hoş önümlük sakal mağzıpıda sakal eriş ve yüz yuyishni bir vaqtda tamamlay olasiz. Büyük teri canlandırış meyi, yüzgü qo'riq tushish, yerilish, yüzni kepak o'rlash, teri tortishni turtadigan ko'p unumli namlik saqlash meydi. Endi biznikiga aralashmanglar. Büyük erlar büyükni ishiltadi. Shubhasiz mahsulot ishlaydigan Chinnuri biotexnikasi. Ajdodlarimiz balalarning yuz qo'llari yerilsa, gal maydasi g'ijildisa, sovuqi ishib yig'dan bu sigak bo'lib qolsa, quyruq yog'ni o'tqa qatlaqmaylaydi. Bugungi kunda Sultan Zavurti yerli kreditdan foydalanib, unumi yuqori bo'lgan balalar issiq quyruq megi, balalar chash badan so'qini, balalar badan o'qisi, balalar sut malhamini, omaq farzandlarning sog'lom pok cho'ng bo'lishiga sundi. Sog'at qilishga texmo aplik. Sho'x-sho'xlarimiz shubhasiz cho'ng bo'lsin. Chinnuridan sho'x-sho'x. Oğlum, akıl parasat nerede? Mana mengida. Hayatlık ve vicdanca. Mana yürekte. Emse, yüreknin, meninin kuvveti nerede? Mana maviyada. Yaraysa oğlum, hayatlıkның jiltisi yürekler menidir. Kanada, Jameson yürüşlük meslatları, yürek mene sağlamlığı üçündür. Jameson yürek meni yaşatış mahsulotı qon tomirlaridagi axlatlarni tozalashga, yürek harakatini yaxshilashga unumi ko'rinadi. Hammadan bilib olsin. Xinjiang Royal xalqaro sotib chekish shirkati haqiqiy import qilgan. Siz bilib oldingizmi? İpek yolida yangragan xush ovoz qalbimni larziga selib, uni tanlashimga turtki bo'ldi. Men meni tanlash supsiga sahib qilgan mo'tivarni tanladim. Mening tanlashim yanada mo'tivar. Mo'tivar kiyimlari. Chinnuri biopantexnikasi Sultan Zavutida ishlangan güzellik mening chin güzel girim buyumlari mahirlarga omad tilaydi. İpek yolu sadayımızda kütülmegen, oylab bakmagan xo'shalliklar. O kishi kimdir? O bizga qanday kuylarni taqdim qilmoqchidir? Kütülmegen xo'shallik, o'zgacha san'at o'zlarini eplagan bu kishini sahnamizga boshlab olaylik. Çoğul yol diye mi tüket
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men chiqib qoldim bo'ptimi ya? Ha. Men o'zingizni bir tanishtirib o'taman. Mening ismim Men bo'lma. Kasbsiz. Voy, yaxshi obdan turdingizmi? Va bumi o'zingiz bir qarab turganda obdan turgandekmi? Siz yaxshi turayotgansiz yaxshini? Unda va siz yaxshi turayotgan men bizdan turib yaxshi tura olaymi ya? Adışım, canım kardeşim, ağabeyim, adamla müştahımı ahmak kılımsın. Ya ahmak kılmadım adaş, ata aytın şu tötonlu da, Cenub Şinjan'da işleyatkan filmini koyup ayrı kılımda udulmuş ekilişim. Efendim gittim. Bu birinci sebep. İkincisi, ben uzun boptu. Bir işkisi oldum şu Cenub Şimali Şinjan'da film işleymen de. Tamashibilarga yuz ko'rshamedim. Mush munosabat bilan kang tamashibilarga, kang xalqimizga chin qalbimdan salomimni yo'llayman. Rahmat. Üçüncü bir iş var. Ben bekardım kelmedim, iş var mı yerde? Qarasam bu programı naati yaxshi eperlayotuvchi, uning ustiga birisi mening eng yaqin saboqdoshim Abdullah Abdurayim. Birisi mening jondo'st og'inam Mahmud Sulaymon. O'zimning singlim Nurnisa Abbas. Sen özlemden inim bu, Erkin Abdullah. Mana bularınki riyasetçiligi de şundakla, bularınki ustazlık sahibiyle mana müşahede oturuşda Jibek Yolu Sadası programısına ait galibelik eperide tuttu. Şu bazı işlerden sen ensirep geldin. Ne? Birincisi, bir yerde hazır 4 okutçu var. 4 okutçunun nurgun okutçuları var. Bazı anlasam bu okutçular ançılmış okutçuluğunu tanışıp sel tepede alıp kaptırmış. Şunu bu 4 okutçu var ya da oylap baksam bunu bir başlık bulmasın mı bombaga dekçu. Şununda eğer lazım bulup kalsa bana okşaş bire mektep müdürü gerek mi ki de kilişim bu. Anda olsa bana kılaylı. Ettigenden beri nakış tallıgan. Hazır biz senin nakşanın haylı gitip nakış tallayımızda örülgen. Emiş biz başlık talışayla. Ama lekin bu mu bir aktör, bu mu kadakla? Aktörla bana kegili unumu de. Sen mi bolsan bana kelci var? Ya babayım ben. Yani sen böyle birisinde oturup okukum mu yok mu? Aktör ya sen
Aktyorlar sal yüzsüz chiqib qolyapti. Nemisi chiqib qoladi? Yüzsüz chiqib qolyapti. Yüzsiz? Ha. Mana bak yüzü çoğ. Yüzü var. Yo'q, mening o'zim qaragan Abdullohning o'zi so'ngroq. Meni chechim miyadос, Abdullohning miyadi vacho o'zi. Qanday erkinka? Yaxshi, Xudoga shukr, Abdukarimka. Shundoq bejonib keldi. Men jim o'tirib oldim, keplar meni. Sen ukam jim o'tamsan bo'lmaydi. Men seni chiqqan sen gap qilsang baxting o'tirsa shu. Men yanla yaqinma o'tirib olay, ya. Men yaqin yoqda tog'da yo'l bosolmasa, maymun podsho olibdi deb, men Abdulla akamni agish qanchamiz itot. Oy, yaxshi. Hozir ishkat. Undavas itotni savunayotgan bo'lsang, yana men xotirjam 2 yil kino ishlasam bo'g'day fikrlaymiz. Ma'qul, bayonimni deb o'tib ketdim. Eng muhimi har qaysilardan hol so'rash. Jafo chekdinglar, ishlaringlar utuqliq bo'lsin. G'alaba sizlarga mansub. Rahmat. Xo'sh. Ma'qul, rahmat. Rahmat sizga Abdukerim Abdus. Siz barliq mahirlar, tomoshabinlarga xalqimizga shodlik yetkazdiringiz. Yo'qolib ketma, didorlashib turaylik. Bu programmani diyorimizda g'arb taomlari bilan Uyg'ur an'anaviy taomlarini birlashtirib yangilik yaratib, xalqimizning olqishiga erishayotgan Tilak Zanjirsimon tez tomoqxonasi alohida talab qildik. Birinchi darajalik mukofotimiz Saptava Hasilni bozor Sag'am G'o'lja Paxtil Musulmoncha yelaklik ishlab chiqarishi ta'minlagan 200 ming yuan qiymatidagi avtomobil. Qani diqqatimiz keyingi bahirimizda bo'lsin. Yoshlarimizdagi jur'at va qizg'inlikqa obirin etmay turolmaymiz. Bu yigit Ahsu diyoridan keldi. O bizga qanday sovg'a etib keldikin? Men kichikimdan boshlab mushu san'atga oid qiziqatdim. Lekin o vaqtlarda kichigimdan sahnaga chiqishdan oid tortmasdimda. To'liqsiz chiqqan vaqtimda shu uydagilarga men aytdim. Men mushtaq qiziqatdim, san'at to'ldagi narsalarga qiziqim bor desam, ular unda bo'lsa, sana biz bir fursat yaratib beraylik deb meni majburlab bir musobaqaga qatnashtirdi. Bu musobaqada men yaxshi natija olamagan bo'lsam, bu mening bosgan tunji bir qadamim. Bugun ham bundan keyin yana nurg'unlagan sahnalarga chiqmoqchi, mayli cho'ng bo'lsin yoki kichik bo'lsin, men o'ylayman, biz artist bo'lamiz, bir naqshi bo'lamiz deydiganmiz. Faqat sahnalardan o'zimizniki ortiqchiligini, alayligini joriy qildira olamiz. Shuningga men bugun bu sahnaga chiqishni qabul qildim. Ben tanladım.
Yedeymen asmanda kara Kötülüğünü unutmaymen Şürgünde sakla Sözlerini yapalmaymen Akşamda insan Seni oylap gitmeymen Şürgünü besle Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Hoş oğuz senin maraz. Rasminim. Wow. Hammasi mi? Hammasi sizning ovozingizmi? Bayonish mikrofondan chiqqandan hammasi mening. Men ikkidan aytayotganmiki desam. Rasmi. O'zingni bir tanishtirib o'tsan inan. Mening ismim Sherazod Elima Aqsu Avattin. Bu yil Xinjiang San'at institutining aktyorlik kasbida o'qiyman, 3-yillik chiqdim. Bu yil 21 yoshga kirdim. Murat Nasirov bizning faxrimiz, O'rta Osiyoga tonilgan ham biz diyorimizning xalqlarining ko'nglidan cho'nqur o'rnagan naqshimizning naqshi, yaxshi naqshidan birini o'qibsa, muborak bo'lsin. Afsus, o'rlamay qolib qoldik. O'zining uslubi bilan aralashtirib, yig'ishtirib o'qib beribsiz, shuna xush bo'ldi. Aktyorlik kasbi o'qib o'tibsiz, yana ovoz darsimi berildi-ku deyman. Ovoz darsi olgandan boshqa yana mushu qanday qilganda mushu biz demoqchi bo'lgan ideyani anglag'uvchilarga eng chiroyli, eng ta'sirli holda ifodalab beramiz degan narsa ustida ozroq bosh qotirayli. Naqsha faqat ovoz emas. Uningda tekst bor, shundaqmi? Uningda hissiyot bo'lishi kerak. Demoqchi bo'lgan markaziy ideyani ifodalashga hamdam bo'ladigan nurg'un vositalar bor. Butun vujudimizda bor. İzlasak shu tepiladi. Shuning uchun men ovozingizga men numur qo'yishga ojizlik qilmayman. Yaxshi ovozga. Haqiqatan yaxshi ovoz. Ovoz. Uning ustiga tönimi borki, biz bilan so'zlashayotgan vaqtingizda ovozingiz nihoyat to'g'riliq. Haqiqatan bir aktyorda bo'lishga tegishli ovozlar sizda borki. Endi mening taklifim akingizning o'rnida naqshini biroz ideya bilan, sal hissiyat bilan chiroyli, mu'liqroq yetkazishga izlansak, o'zaro izlansak, tajriba almashsak. Kaçırgın beni Yoruk bolsun tini Sherzod Alining oldida yana texnik ko'p esil fursat natijalar kutib turmoqda. Biz Sherzod Aliga oq yo'l tilaymiz. Bu yoqning ismi Abduxabir Xilil. O Xotandan keldi. Uning qalb izhorini anglab baqaydi. Men qiziqishim naqsh qo'yish, gitar chalish, ya'ni kino ko'rish, sayohat qilish qatorliq ishlar qiziqman. Mening Ipak yo'li sadosi programmasi qatnashishdagi asosli maqsadim mushu o'zimda bor butun alaydiliklarni ham talantni mushu 4 ustozga ham jumladan butun xalq ommasiga sunish ham joriy qilish uchun mushu musobaqa qatnashishni o'ylab qoldim. Men odatda gitar chalishni, naqsh o'qishni, muzika anglashni yaxshi ko'raman. Bu qatimqi Ipak yo'li sadosiga hamma mayirlarning talant bir-birida yaxshiga ham hammasining o'zga kuchli alaydiligi borki, hamda men o'zimni 16 kuchli mayir qatoriga kirish uchun tirishim, ishonchim bor deb o'ylayman. Ham oxirgacha tirishim. Imustapanamu, imustareamu, yatime krellanes asia gafineamu, imustapanamu, odayla delia, o ero dasmorum moinese gadelia, imustapanamu, imustareamu, yatime krellanes asia gafineamu,
Imustapanamu, o Laila Delia, o Erodasmorum, in Secadelia. Ale! Szafnika, kipojipa, wena reftika, kipodastu mikrowina biradai. Szafnika, a poto kipota, wena reftika, kipodastu mikrobiradai. Imustapanamu, imustareamu, yatime trellanesa si agapineamu. Imustapanamu, o Laila Delia, o Erodasmorum, in Secadelia. Kuzumus kisapnika, Romada, Yisiki Gamena. Imustapanamu, imustareamu, yatime trellanesa si agapineamu. Imustapanamu, o Laila Delia, o Erodasmorum, in Secadelia. Imustapanamu, imustareamu, yatime trellanesa si agapineamu. Imustapanamu, o Laila Delia, o Erodasmorum, in Secadelia, o Erodasmorum, in Secadelia. Assalamu alaikum. Vaalaykum assalom. O'zingni bir tanishtirib qo'ying biz bilan. Mening ismim Abduxabar. Bu yil 24 yoshga kirdim. Men Xotandan keldim. Men Beijing hozirgi zamon muzika institutining ovoz ilish kasbini bu yil bitirdim. Endi shunda yaxshi aytmoqchini. Azroq jiddilik bor, mayli bo'pti. Uni mana seni tanlagan muallimlar o'zi bir his qilib bir nimani bilib tanladi. Men buni aytib yaxshi ko'rdim, ovozingni aytib bomka. O'sha ovozni hammasi seningmi? Ovozga ilish texnikani bilan yasab oldingmi ya? Bak chiroyli bo'ldi. Endi ovozing yuqori tarafimi bormi? Yana egizga chiqa olamsan? Bakmi chiqamayman, lekin pastga qilib tusha olaman. Men naqshini to'g'ri shu bo'ldi. Ya chiqish kerak, ya tushish kerak. Mushu naqshini agar bu kuydan sal tuvanga tushirib, men ham kuy tushirib o'qiy olaman. Voy, ashtaqim bo'lsam. Bir anglab taqamda tushgan yerni. Boshqadan o'rlatib qolmasin. Tushgan yerni hozir mushlallam bir aytib qo'yam. Ham tuvan ovoz. Safnika, apotto tipota, venariftika. Muborak bo'lsin muallimlar. Sen uchun o'rindiq aylandirdi. Biz afsus deb o'tirib turaylik, muallimlarning fikrini anglaylik. Nurisa xonim, siz o'rildingizmi? Men o'rildim siz bilan talashiman deb. Mumkin emas-ku. Gap mumkinchiligi bor. Nayt endi shundami? O'zingizning ismini bir Abduxabar. Xabar degan so'zning o'zi ham xabar berguchi deganchi. Shuning uchun men sizga nayt xush xabar bermoqchi. Qani? Agar siz mening gruppamga kirsangiz, erkin efendim Beijing ketadi baribir. Ben mi Beijing'da? Hazır ma ini qo'yib ketdi ya. Ini qo'yib ketdi. Maqsad shu, siz Beijing ketsiz, lekin yana shu Xinjiang qaytib kelasiz. Ya menga turib qolasiz shu yerda. Ya. Men sizga nayt yaxshi sharoitlarni beraman. Mening atrofimda nayt kuchli qo'shin bor-da. Men qarang, hech yerga qaramay. Shuning uchun mening qishimga kelsangiz, siz o'zingiz orzu qilgan nurg'un orzu armonlaringizga yetkazma. Ham shundaqla meningki bir sahnam bor. Shu sahnamni sizningki shu isil naqshlaringiz bilan ham ijodiyatlar bilan nayt isil nuqtaga shega o'rinlashtirman. Bundan keyingi vaqtimizda. Rahmat bo'ldi. Gaplashishning oiz yo'q kelma. Gap qilaylik. Lekin bo'pti, Abduxabarga o'zining tanlashiga bir qo'yib bera. Masala aniq bo'lib bo'ldi.
Shundaqdimi o'zing yakunish qamsa olmaydi. Marhamat. Siz yana Şinjan'da yaşaysınız o ha? Aşı balımağın şunda qaradı. Benim tanışım Erkin Abdullah Mali. Yürekni tanıydı. Abdülhabir öz sadası bilen yürükünü izhar etti. Erkin Abdullah Efendim o, Abdülhabir'e mailliğini izhar kıldı. Abdülhabir'den sanat babıda yeni haberlerini kütünüz. Xanışı bulup, terinizning namligini aşırıp qo'riqlanib tuzaydi. Teringizni tegidan sizildirib nurliq qiladi. Gul yig'ining hidi sizning ruhingizni ko'tarib jalbkor qiladi. Tabiiy ishlangan chin nuri davrlarning tishiga arziydi. Qani choy iching. Bilmediğin xushpuroq joy bu. Esilgan. Yani çay almashtiribsizlar-da. Sizning tamush ig'izingizdan hech nimani yushirib olmaydi. Zarafshon yangi qizil tamilchi chiqib turgan birini setib olgan edim. Zarafshondan yangi sovg'a. Tabiiy xushpuroq Zarafshon qizil tamilchi. Zarafshon choychiligi. Putunuz muzlisa, pochaq siqirib talsa, ot yig'i bozog'i qalampir qo'shib ishlangan tut ya ot yig'i, tut paqalchaq issiqlik meyi badandagi ho'l so'g'oq yalni haydaydi. Oz surkan, ozroq surkan. Çıkrak sürüsçe. Ot yetada, tutiya. Güzellikni söyüp, güzellikka intilguchi hanım kızlar her vakit özünün güzel hüsn jamalini namoyon qilishga intiladi. Girim buyumlar ichida lav surqi texmi muhim o'rinda turdi. Shunga hanım qizlarimiz lav surqi ishlatganda o'zlarining kiyib olgan kiyim-kechki va yosh holidagi moslashtirish bilan birga oilada to'y to'kin va xizmatda o'xshash bo'lmagan ranglarni tanlab, har xil fasl va har xil mo'yitlarning texmi so'yimlik, jalbkor ham haqiqiy chiroyli bo'lishini qo'lga kiritish lozim. Bo'libmi to'y to'kinda kiyimning rangiga moslashgan lav surqini, oilada xizmatda susaraq rangdagi lav surqini, do'stlar bilan uchrashishga borganda kiyib olgan kiyimiga qapoq surqi va angli tangi qarab yorishimliq shu xaraq rangdagi lav surqini surish bo'ladi. Şuna her bir hanım kızlarımızdan kam deganda 6 xil lav surqi bo'lishi kerak. Sultan zavodi yangidan ishlagan 12 xil rangdagi chinnuri lav surqi go'zallikka talpinguchi hanım kızlarımızga yana bir xushalik olib keldi. Chinnuri lav surqi tarkibida lavga qo'riq tushishning oldini oladigan, lavga qo'riq tushishni kechiktiradigan o'simlik ozuqlik meyi va sap sho'xla qizil pigmenti bor bo'lib, hanım kızlarımızning lavlarini texmi go'zal tusga kirdi. Chinnuri haqiqiy shifoliq mahsulotlari bilan xalqimizning qalbini qoyil qilib kelayotgan Luqman Hakim shirkatining yep-yangi mahsulotlari bilan tanishing. Sağlam o'riqlashni xohlamsiz? Mana bu Luqman Hakim Zilvaboy o'riqlatish go'hri. Luqman Hakim uchay tozalash go'hri ishchingizni tozalab sizga rohatlik ato qiladi. Luqman Hakim uyqu go'hri sizga shirin uyqu berishlaydi. Bu mahsulotlarning hammasi davlatlik GMP tasdiqdan o'tgan bo'lib, xotirjam iste'mol qiling. Luqman Hakim aytadiki, saloni hamdan a'la. Luqman Hakim İpek yo'lidagi xush ovoz meni chilladi. Saharning yedig'i to'ymagan zo'q bilan eng mehri giralashgan asno, dilim zo'q, uchamg'i libos, eng zo'q bilan billa manzilga qarab otlandim. Kutlar, hammasi dinar bo'lsin bizga yar. Kutlar, sizga mana yar bo'lsin elga yar. Kutlar, Yar yurishlik sudasvolari. Chin Nuri biopantexnikasi Sultan zavodiga ishlangan güzellik mening chin güzel girim buyumlari mahirlarga omad tilaydi. Yoshlikda orzular to'la. Tahir Zöhre yurtidir ko'rma. Mana keldi yana bir Zöhre, u bizga nimalarni so'zlar. Maktab bitirgandan keyin har qaysi o'rta texnika maktablarda naqshi darsi, ko'rib o'qish, not nazariyasi qatorliq darslarni berdim. Mening naqshi yetishdagi alaydikim, men kichkindan boshlab ommabop uslubidagi naqshlarni yaxshi ko'rib aytaman. San'at maktab kirgandan keyin 7 yil Yevropacha uslubdagi naqshet usulni o'rgandim. Bugungi musobaqada chuqur yaxshi natijaga erishishga ishonchim komil.
Assalamualaikum. Assalamualaikum, yaxshimsizlar. Mening ismim Zuhragul Aziz. Men yurtim Korla. Men Şinjan Sanat institutining naqsha o'rindosh kasbini tutaygan. Shu musobaqatnish uchun shu naqshni akkordlashtirishni maqsad tayyorliqli ayrim ishlatkizingizmi yoki? Ha, ayrim ishlatkizdim. Musobaqa uchun maxsus tayyorlik qilganingizga apirin. Shu naqsh muzika san'at, lekin bu bir xil savdo xarakterdagi narsa-ku. Bu bozor egaligiga munosabatli. Shunga o'zimizga ma'lum darajada qo'limizdan kelishicha mablag' solishimiz, shu mayrdek o'zining kuchi yetishicha shu musobaqa astoydil tayyorlik qilib, naqsh uchun ayrim akkordlashtirib kelganingizga ko'p rahmat. Ovozingiz shunday chiroyli ekan. Garchi ma'lum yetarsizliklar ko'ringan bo'lsa-mu, u meningcha mo'yin emas. Shunga men o'ng jihatdan yaxshi bo'lg'achqa mening ko'zim bir yerga yetdi. Shunday g'ayrat qilibsiz. Mana Erkin apamda deydi, muzik shunday chiroyli. Pes o'qigan yeringizni aniq angladik ovozingizni. Ammo yuqoriga chiqqanda sal tentirab qoldingiz, o'zingiz sezdingizmi, sanlama? Yuqori naqshining beshidan boshlab tentirab qoldingiz-a? Bitta.
erkin akangizni o'rildingiz. Biz Erkin efendi degandek har bir musobaqaga qatnashayotgan savoqdoshlarimizning, do'stlarimizning, ini singillarimizning o'z ishiga undan mas'ul bo'lishini, mushu musobaqaga yaxshi bir astoydil pozitsiya bilan qatnashishini umid qilamiz. Demoqchi bo'lganimiz shu. Ba'zi ayrim sondagi o'quvchilarimiz shu naytı tam tayyorlik bilan kelib qolganligimiz sahnada naytı ayon bo'ldi bizga necha kundan beri. Shunga astoydil tayyorlik qilgan degan boshqa narsa. Biz gapni yig'ib aytgan vaqtida Erkin Abdulla apandining sizni o'quvchi qilib qabul qilganligini, sizning bu ustozga erishganligingizni tabriklaymiz. Zöhre Yıldızlı Barakallah. Ustaz buldu Erkin Abdullah. Değişler sizin yeni köyle. Kuleyimiz ki ay Zöhre. Maralvişi kadimi yurt bulup, burundun tatıp barçok diyen nam bilen meşhur bulup gelgen. Hazır bu kadimi yurtun yeni navala yanırmakta. Mana bu Abdüsemi Erkin. Qiziqishim bo'lsa, naqsh musiqa ijod qilish, uningdagi akkordlashtirish, naqsh aytish va kino ko'rish qatorliqlar. Musobaqa qatnashib darajaga erishishmi muhim. Lekin mening jo'g'anda musobaqa hammani belgilamaydi. Hammamizning o'rtaq maqsadimiz bir yaxshi naqshchini tanlab, shuni xalq uchun xizmat qilish. Shu mening asosiy maqsadim o'z ijodiyatlarim orqali xalqqa huzur berishdir. Bu qatam musobaqa qatnashishdagi mening irodam, men cho'qim yaxshi natijaga erishaman.
alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni bir tanishtirib o'ting, kim? İsmim Abdusami Erkin, Qashqadaryodan keldim. Abdulla akam tanib qolgan gap Marol. Şinjan San'at institutining o'qish bitirish oldi tug'an o'quvchisi. Nima kasbda o'qiyapsiz? Men muqam kasbida o'qiyapman. Mana muqam kasbidan boshqa mana shu naqshan bilan masalan bizning o'zimizning Uyg'urcha, turkcha, hindiski mana tushroqni yana azroq o'zbekchim bor. To'rtni birlashtiribsa bu alayligim bilan o'zing yozdingmi? Tekisi, she'ri akkordlashtirib Hammasi o'zingizmi? Bu bir alaylik. Chunki seninki bu aytgan naqshlaringniki turoqlar olsun, melodiyasi olsun. Dünya müzikasi deb bir muzika var. Şekil modulatı var dünya. Şuceyin yiyordu. Bunun bir uslub. Yaxshi hal qilsa sana rahmat. Rahmat. Ben öğrenmeye kaldım. Səbəbindən özəmmi dəb görəməmin imiş qövürdüm gəldim. Oldu, demə. Bak, yaxşı itqantınız, yak bir damla olayçı. Ama. Ben gap qilmaydim. Ya uzunlar bir şeyonla talaş. Ya gap. Aşağıdan kirketler. Ma mening o'quvchim bo'lib qolgandek turdi, fikr yurib qo'yamdik deb sal qo'rqdim. Ya men yaxshi, men bir bunda maqta olaydi getdim. Bu udullar kirketler. Ya maqtığına birdi. Mushu men o'ylayman. Mush ovoziniz, naqsh etish uslubingiz har jihatdan mana keldik. Lekin hamda mening taklifimcha, men taklifim Abdulla akamniki atirtida hozirgi moyirlar sizga o'xshash uslubdagi moyirlar ko'p. Gapni sen tanladingmi, tanlamadingmi? Haq deymanchi. Siz atirtingiz kendachalarni yana jidalga solsiz emasmi? Sen tatib qolmisin deyman. Erkin, ajab ayzi. Ondan bu Mahmud kamniki atirtidimi yana jiq sizdek uslubdikilar. Nurni Saxonimniki demaydi, yana sal jiq. Asli meningki atirtimda eng ozitdingiz siz. Şöyle kalağızdalık. Ber bir kandos yani min Allah. Siz qaytib kelaylar. Birden kalışın var mı? Allah şoqoq o'zingda qarasamda mo'tabarniki bo'lsa. Bir gap bor dedim endi shu Abdulla Kandora bir ish qildigan o'xshaysan. Qani? Bunda o'ztaq yaxshi. Yurtdoshlar yuzga olmaydi. Efendimlar haqiqatan tanlaydi sizni. Sizmi efendimlarni tabiiyatda o'ylaysiz, lekin men hadlik mehrim bilan, ustozlik mehrim bilan jiq gap qilmayman. Meniki kirdiganligingizga 100% ishinaman. Endi men go Nurnisadan ishimni tanlashmayman. Nurnisa xonimmi yaxshi atraf egisi atrofida tushlajiq. Mushus Abdusami inimizni bu ham ijodiyatchikan, ham naqshchikan, hozir muqamda o'qib o'tibdi, atrofli tarbiyalangan bir yigitdek qildi bunda qarsam. Universal sapoga ega bu artistni Nurnisa xonimmi atrofli tarbiyalaydi, ham o'zimi foydalana oladi. Sahnalari bor. Mahmud apandimi ras yana sinada kam taraflarni to'liqlash imkoniyati bor. Shanxay Muzika institutida 5 yil o'qib maxsus ijodiyat bo'yicha seni yaxshi taraflarni yetaklay oladi. Bu tarafga ko'z yumsaq bo'lmaydi. Erkin aylanib qolgan bo'lsa, u karomatni taq ko'rdi. Men bir jut o'g'andan keyin meni tanlaydi deb ishonch qilib boshla deb saldim menga. Mana shu ovozning alayligini, o'zining hissiyotini bayon etmadim bu sana. Men dahshat xo'sh bo'ldim tanlig'inimga. Men dahshat pushaymon qildim. Nima qilsangiz adash Mahmud afandim. Bu Abdusami biz andaya qarab turgan qilmaymiz-da.
men tanlamagan bo'lsam yuzimni qanday ko'tarib yurardim. Shuning o'xshashlar Abdusabi men tanlamasam yana yuzini ko'tarib yurolmaydi. Birinchi bo'lib men o'rildim, shunaqa. Shuning uchun shuni o'ylab qo'ying. Sizning ovozingiz bak tatli ekan. Siz aşı ritmda shunchalik nurg'un ovozlarni bir taraf qilib o'tdingiz. Qaysi ritmda? Bizlar ritmda. Anadagi bizning ritm emas, hammamizning ritmida. Qolgan gapni jiq qilmayman. Tanlash yo'q o'zingizda qoldi. Men ish qilib jutbozlik qilganim emas. Ishga qilmayman shu. Siz degan baxtlik. Qanaq qap. Ma ustozni sizmi tanqid qo'ymay, hijli qilmay, gachchini. Meni o'chog'anda mishadiki, hammanglar mening ustozimman deyapti. Hamda Çin Nuri Biokan Texnikisi Sultan Zavutida işlengen güzellik menin çin güzel girim buyumları mahirlarga omet dilaydi. Abdullah Abdurrahim efendi. Bir tuproqda o'sib yetilgan bu ikkidan ustoz shogird bo'ldi. Abdullah Abdurrahim efendim Abdusani Erkinga o'z ajrini singdirib, yangi muvaffaqiyatlarga erishishiga turtki bo'ldi.